Faraz qiling, bir korxonani rahbari bir ishchini ishga oldi. O'zi xohlamaydi, lekin birovning iltimosi bilan oldi. 6 oyga sinov muddatini belgiladi. Mana shu 6 oygacha u xato kamchiliklari bo'lsa bo'yiga sinovdagi ishchini sanab to'plab yuradida yetarli bo'lgandan keyin haydaydi. Chunki uni xohlamayapti deb olishdi. Ammo shu korxonaning rahbari o'zini o'g'lini, o'zini farzandini ishga olsa, unga ham 6 oy muddat sinov bilan. Uni ham xatolarini kuzatadi. Xato bo'lishiga o'rnida to'xtatib tuzatib qo'yadi. To'planib haydalishigacha olib bormaydi. İkkita xato bo'ldi, to'xtatadi, tushuntirib qo'yadi, qima bu xato deydi. Otali mehri shunday qilishga majbur qiladi. Robbimiz subhanahu va taoloning ishi ham xuddi shunday bo'lyapti. Lillahil masalul a'la. Mo'min bandani xato kamchiliklari ko'payib, to'planib istig'for etmay qo'ysa, bitta dardni berib yuborar ekan. Mana ilm shu narsani bizga o'rgatadi.